O'lib yotishini qara, uylarini qara, ahvolini, ovqatini tuzi ham pastmi, gilamlarini qara, xunukligini. O'ldi ketdi, qancha gunohlari bor edi buni. Zulfi, qara, manimcha yaxshi bo'ldimi? Hamma narsa bormi? Bilmadim, man lekin stoldan ko'nglim to'lmayapti-da, Dinar, hech. Uf, sani ham oyliging tushmadi, stolni chiroyli qilardik. Gapirib ketadi, ko'rasan o'rtoqlarimiz. Yo'q, bular, to'xta, oyimdan so'raylikchi. Chaqir oyimni. Oyi, oyi. Ha, qizlarim, nima Yo'q, qilsin? Qarang, mana bu yerda ko'rib bering bitta. Voy vo, qo'ymagan narsang qolmabdi-yu. Oyi, ular endi yo'lga chiqishibdi. Menga ozgina pul bering. Nima qilasan? Yana kompostini qilib kelardimda, ulguraman. Shuncha narsa bor-ku, bolam, u yoqda ovqat qilib qo'ygansan, ovqating pishyapti. Siz bilmaysiz-da. Oyi, siz qayerdan ham bilasiz? Ular bilasizmi? Kollektivimiz qazo qazolarni qizlari. Gapirib ketadi, oyi. Asabimni buzasalar, gapirsa gapirar. Qani, bu yerga yotchi, yerga. Voy, nega? Yerga yotishim kerak. Yotgin, bilasan. San yot. Nega yotaman? Oyi, nimaga o'zi? Yotgin, bilasanlar. Yot tez, ustini yop oq bilan. Voy, oyi, nimaga? Yot. Tavba. Saliga shunaqasi tushuntirib qo'ymasam tushunmayapsanlar. Tavba qildim. Yop ustini. Endi bu yoqqa, oldimga, qizim. Xo'p. Saliga shunaqasi tushuntirib qo'ymasam bo'lmaydi. Mana unda. O'lib yotishini, uylarini qara, ahvolini, ovqatini tuzi ham pastmi, gilamlarini qara, xunukligini. O'ldi ketdi, qancha gunohlari bor edi buni. Voy, oyijon. Va ertaga aylanishga boramizmi? Nimalar deyapsiz, oyijon? Mana xuddi shunaqa g'iybat qilishadi. San shunaqa yotasan, san ishongan o'sha kazo kazo dugonalaring xuddi shunaqa g'iybat qilishadi. Tepangda o'tirib, sani uyingga ahamiyat berishadi, dasturxoningga, kerak bo'lsa gilamingga, san qilgan ishlaringga ahamiyat berishadi. Hayoting davomida nima ishlar qilgan bo'lsang, shularni birma bir eslab o'tishadi. Sanga achinmaydi shu o'rtoqlaring. Oyi, qo'rqib ketdim. Voy, menga kerak emas unaqa o'rtoqlar. Ah, ah. Hozir buning ichida nimani his qilganimni tushunmaysizlar-da, oyi. Endi tushundingmi, bolam? Sani yaqinlaring, oila a'zolaring bo'ladi. San kazo kazo degan dugonalaring shu joyga kelib yotguningcha bo'ladi, bolam. Tushundim siz, oyijon, tushundim. Ey, qizlarim, qachon tushunib yetasizlar? O'zim, oyijon.